Shuning uchun uylanganda o'zini hamoqati tufayli, kalta fahmligi tufayli er xotiniga o'tmish hayotini aytib beradi. Hamma yo'g'ini aytib beradi. Hamma yo'g'ini aytib beradi. Endi Allohning taqdiri bir kun kelib xotini bilan orozlashib, urushib, janjallashib ajrashdi. Endi nima bo'ladi? Endi nima bo'ladi? Endi mana shu qilib qo'ygan hamoqatingni, ahmoqligini mevasini nima qilaver? Totib maza qilaver. Agar Alloh taolo bir bandani gunohini yashirib qo'ygan bo'lsa, birovga bildirmagan bo'lsa, shu bandaga bashorat bu. Chunki mana quyidagi hadisda o'qiymiz, shu dunyoda qilgan gunohingizni Alloh bekitib qo'ygan bo'lsa, qiyomat kunida kechirishligiga ishora bu. Birodar, o'zingiz ochmang aybingizni. Chunki Robbingiz as-Sittir bo'lgan zot. Bekitib qo'yibdimi, o'zingiz ochmang.